بابا غزال سلطانه علی شیر بابا. السلام علیکم محترم استادلر. بگنگی تدبرمزگی یمالگن عزیز مهمانلر. السلام علیکم قدرلی اخوچلر. نوایی شیریتنی مخلیسلره. نوایی تولدنی 582 یلیگی بخشتنه خود یزدیانگر. ادبی بلی کچمزگی خوش گرفسیلر. علی شیر نوایی تود دنیاسه ادبیاتنین این مشهور وکیلیدر. نگه کی هیچ کم اوزبیک ادبی تلی و ادبیاتنی اکرام نکنشون نوایی ایجادی ترکی ادبیاتنین این یکسک چوکسیدر. چونکی هیچ کم اونگه قدر بو دلده بونچنین کب و خوب یازمگن ایدی. اونو اچون شدای افرام و ایزاز قدرمز بابامزگی اصدرارمو خیده خیده نشر ایدر تین تطبق ایدامز. نوایی بزنین وطنمز تازدگی وقت زمانلرده خواب بودمز خواب بگن یا که یوزده بازدر این لخصی مادر. Bu zor millatimizni dunyodagi eng madaniyatli, ma'rifatli xalq qatoriga olib chiqqan, jahon adabiyotining eng buyuk siymolari qatorida turadigan zotdir. Tadbirimizni ochib berish uchun so'z navbatini maktabimiz direktori Qaynar Somonjon Assadovichga beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Aziz o'quvchilar, mana bugun respublikamiz bo'yicha hamma joyda Hazrat Navoiyda 582 yillik to'ylarini juda chiroyli nishonlayapti. Shu qatori mana bugun Farg'ona tumani uchun Sonli o'rta ta'lim maktabida ham mana sizlarni ishtirokingizda ustozlar yordami bilan mana shu buyuk siymomizni 582 yillik to'yini chiroyli qilib nishonlash maqsadida mana shu bugun shu davraga yig'ildik. Mana hammamiz bilamiz büyük simalarımızda bizga qoldirgan ne'matlari bu chiroyli adabiyotlari. Mana oldimizda büyük simamızda yozgan g'azallaridan, namunalaridan, adabiyotlardan qo'l qo'yilibdi. Bugun mana o'quvchilarimiz ishtirokida bir chiroyli qilib shu büyük ustozimizni tavallusiga bag'ishlab ajoyib mana kecha tayyorlangan ustozlarimiz yordamida shu kechani bugun ochiq e'lon qilaman, bir chiroyli qilib tashkillayapmiz. Kechaga olmoq mahali sizlar yodlashmoq zo'r istak edi. Muborak yoshingiz bir imkon berdi. Buyuk tog'lar ichra bo'lib buyukroq, buyuk tog'lar ichra bo'lib buyukroq. Navoiy ko'rinar ko'zimga mening, nafasi urilar yuzimga mening. Jahon kiyim muqaddas, neni ko'ribdi, bariga onadan, ey qodir hayot, 500 yil narida boqib turibdi. Nurli bu yuzlarda nuroniy bir zot Hirot tuprog'ida voyaga yetgan pushtilar yo'llarin munavvar etgan yillar to'zonida sog'-omon o'tgan Navoiy bobomlar buyuk odamlar hamsasi ko'nglini shamdek yoritgan tilimizni ko'rgan boy etgan mag'rib u mashriq ham iftixor etgan Ali Sher bobomlar, ulug' qadamlar. Bilmam qanday ayol bo'lgan Ali Sherning onasi, balki uning aqliga lol qolgan zamonasi, balki uning ko'zlarida bo'lgan og'ir bir hayot, balki g'amgin bir zotdir u, balki shoqchan bir ayol, balki buyuk farzandiga terib kelgan chechaklar, balki tunlar unga bedor aytib bergan ertaklar. Mayliga u kim bo'lmasin, yolg'iz bir so'z ma'nosi Ali Sherning onasi u, Navoiyning onasi. Alisher Navoiy o'zbek adabiyoti va madaniyati tarixidagi ulug' siymolardan biri. Zamondoshlari uni Nizomiddin va Alisher deb ulug'lashganlar. Nizomiddin jang nizomi deganida to'pincha mansab egallayotgan nisbatan aytilgan. Mir Amir demakdir. Nizomiddin va Alisher Navoiy shoir, mutafakkir, yetuk siymolardan biri. Davlat asbobi bo'lgan. Alisher Navoiy 1441
Assalomu alaykum ustoz Mavlono. Va alaykum assalom. Endi xo'sh Alisher, bugun menga qanday g'azallaringizdan kiritilgan edingiz? Bir g'azal diktanlayman. Ruxsat bersangiz o'qib beraman. Ana o'qiyman. Orazim bo'g'ot uzun uzun sochilur har lahza yosh bo'ylakim paydo bo'lur yulduz misol bo'lg'och quyosh. Hoyir tasonalar bo'lsin. Biyasar bo'lsa endi shu sportchi va turkiy tillarda bitgan 12,000 baytimni shu g'azalga almashtirgan bo'lur edim. Ofari tasonalar bo'lsin. Nasib qilsa sizdan buyuk shoir chiqadi. Oh!
gözlerim gece don otgunca uyku gelmedi. Lağza lağza çıktım o buldum yolide intizar. Keldi can ağzım gayu ulşah bakku gelmedi. Arazidek aydın erken diger etti ihtiyat. Rozg'orimdek ham ulg'ong'i qorong'u kelmadi. Ul parivash hajridimki yig'ladim devona var. Kimsa bor mukin anca ko'rganda kulgu kelmadi. Ko'zlaringdan necha suv kelgay deb o'ldirmang meni. Kimsa bor mu qon erdi ko'rganda qayg'u kelmadi. Tolibi sodiq topilmas yo'qsa kim qo'ydi qadam. Yo'lda kim avval qadam mas. Ey Navoiy boda bilan tuhrat et ko'nglim qiyin. Ne uchun kim boda bilan kulga qayg'u senga yozadi. Xudo bilsin, so'zingiz balki yolg'on. Nechuk, xo'sh? So'nggi chog'da kamlamasiz. G'arib bechora men, siz samosiz. Orzum yoningda bo'lmoq, ertaga kech. Faqat nayda ijodim topmadim men. Ariq qazmoqdamiz, cho'llarda ishim, Rabatul madrasa yo'llarda ishim. Yumushlar ertaga qarzlarga tuproq, yumushlar yer bog'daga qarzlarga yaproq. Kimki bo'lsa inson, bo'lsa odam. Haloyiqning g'amin edur, damodam. Vafodorim, shuning uchun hamdamoman. Olur bu ishlar vaqtimni tamoman. Yeah.
Bu qo'ylar hammasi sizniki. Otangiz tiriklik vaqtida 200 qo'yni sizga atab menga topshirgan edi. Bu qo'ylar hozir bolalab 700 dan oshdi. Otangiz vasiyatini o'z o'rniga qo'yganim uchun xursandman. Bu qo'ylarni endi sizga topshirdim. Ota, siz ham bola chaqali odamsiz. Mana bu 200 ta qo'yni xizmat haqingiz uchun oling. Rahmat bo'lsin. Buni eshitgan odamlar qo'ydan bitta olib ketishadi. Bu gap bola xona Husayn Bayqaroning quloqiga yetib boradi. Oyki, hozir oshxonaga vaqti. Olib kelinglar. Shuncha qo'ydan hamma berib yubordingiz. Mening bo'lmas sizga nega kerak bo'ldi? Ey do'stlar, men chatga shikoyatlanim yo'q. Sizni podshoh qo'yganingizni eshitib turishni qildim. Sizga ham berib yuborishim mumkin edi. Lekin ba'zi odamlar tekin moldan hazar qiladilar. Shuning uchun ham pulini podshoh qo'ymasin. Podshoh qo'ysa savdogar pulini sizdagi deb sizga umr talab qilishadi. Ogohi do'stlar, bugun e'tiboran siz vazir etib saylanasiz.